Assalomu alaykum. Efirda kun yangiliklari. Shavkat Mirziyoyev: Ulug' oy Ramazon oyida narx-navoni oshirish mutlaqo mumkin emas, bunga umuman yo'l qo'yib bo'lmaydi. O'zbekistonda kasallikdan zararlanish holatlari soni 1800 ga yaqinlashmoqda. Tramp kasallikni boshqacha usul bilan davolashni taklif qildi. Fattoh Shodiyev fondi o'zbek muhojirlariga yordam beradi. Kasallik pandemiyasini to'xtatishning yagona siri aytildi. Ziroat Mirziyoyev raisligida fond o'z faoliyatini 5000 ayolga moddiy yordam berishdan boshladi. Kasallik yo'q, ammo Turkmaniston va Tojikistonga maxsus missiya boradi. Tramp AQShga keluvchi migrantlar oqimini to'xtatish haqidagi qarorni imzoladi. O'zbekistonda yangi investitsiya kompaniyasi tashkil etiladi. Prezident qarori loyihasi. Endi esa batafsil. Narx-navoni oshib ketmasligi bo'yicha mana bosh prokurorimiz faqat narx-navo bilan shaxsan shug'ullanyapti. Shu bilan birga dehqonlarimizga ham, ishlab chiqaruvchilarga ham murojaat qilyapmizki, narx-navoni mutlaqo oshirish mumkin emas. Nimaga desangiz, ularga qo'limizdan kelgancha davlat ko'mak beryapti desak, bu ham to'g'ri. Ulug' ayon ro'za boshlanyapti. Ro'za oyimiz, tag'i ro'za oyida narx-navo oshadi degan bir paytlari shunday gaplar bor edi. Hech qanday unga yo'l qo'ymaslik kerak. Shuning uchun iqtisodiyotimizning yetakchi soha va tarmoqlarini barqaror ishlatishimiz shart. Bir vaqtning o'zida ham sog'liqni saqlash kerak, ham ish bilan ta'minlash kerak. Biz hech qachon mana shunday og'ir masalalarni birdamiga 2-3 ta ko'ndalang turgan vazifalarni yechmaganmiz, lekin hozir hayotda o'zi bizga shuni majbur qilyapti. Tramp kasallikni boshqacha usul bilan davolashni taklif qildi. AQSh prezidenti Donald Tramp kasallikni quyosh nuri bilan davolashni taklif qildi. Bu haqda davlat rahbari jurnalistlar bilan bo'lib o'tgan brifingda aytib o'tdi. Trampning ta'kidlashicha, nurni tananing ichkarisiga yetkazilishi mumkin bo'lsa, virus to'g'ridan-to'g'ri quyosh nurlari ta'siridan 1 daqiqada nobud bo'lishini tushuntirdi. Uning fikricha, virus quyosh nuriga nisbatan juda zaif. Agar biz tanani ultrabinafsha nurlanishining kuchli ta'siriga yoki shunchaki juda kuchli nurga duchor qilsak, organizmdagi virus o'ladi, deydi Oq uy rahbari. Amerika rahbari shuningdek olimlar COVID-19 haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'layotganliklarini tushuntirdi. Uning so'zlariga ko'ra, tadqiqotchilar virusning sovuq va quruq muhitda yaxshiroq yashashi haqida xabar berishgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, AQShda kasallik bilan bog'liq 886.709 ta holat aniqlangan. Kasallanganlarning 85.922 nafari sog'aygan, 50.243 nafari esa vafot etgan. Mavjud bemorlar soni 750.544 nafarni tashkil qilmoqda. Ziroat Mirziyoyeva raisligidagi fond o'z faoliyatini 5000 ayolga moddiy yordam berishdan boshladi. Xavfsiz va o'z vaqtida berilgan ushbu yordam qiyin kunlarda umidsizlikka tushib qolganlarga umid baxsh etsin. Mehr va muruvvat oyi bo'lmish muqaddas Ramazon oyida ularning oilalari va yaqinlariga iliqlik, quvonch va tabassum hadya qilsin, deya izoh berdi Vasiylik kengashi raisi Ziroat Mirziyoyeva. O'zbekistonda kasallikdan zararlanish holatlari soni 1800 ga yaqinlashmoqda. 2020 yil 24 aprel soat 10:00 holatiga ko'ra, O'zbekistonda kasallik infeksiyasi qayd etilganlar soni 1778 nafarni tashkil qilmoqda, deyiladi vazirlik xabarida. O'zbekistonda kasallikdan zararlanishning ilk holati 15 mart kuni Toshkentda tasdiqlangandi. O'tgan vaqt davomida kasallik respublikaning butun hududiga tarqaldi. So'nggi kunlarda kasallikdan sog'ayganlar soni yangi zararlanish holatlari sonidan ko'p bo'lmoqda. 21 aprel kuni 51, 22 aprel kuni 38, bugun esa 42 nafar kishida kasallik aniqlangan. Bu kunlarda mos ravishda 96, 93 va 111 nafardan bemorlar tuzaldi. Kasallik tarqalishini boshlangandan buyon jami 561 kishi kasallikdan sog'aydi, 7 kishi vafot etdi. Kasallik pandemiyasini to'xtatishning yagona siri aytildi. Olimlar vaksina qilish COVID-19 pandemiyasiga qarshi kurashishning yagona yo'li ekanligini aytishdi. Shu bo'yicha o'tkazilgan tadqiqot natijalari Science Alert portalida chop etildi, deya yozdi O'zbekiston axboroti. Ularning fikricha, kasallikdan tuzalib chiqqan bemorda ushbu kasallikni qayta yuqtirmaslik uchun tegishli immunitet hosil bo'lmaydi. Organizm uchun virusga qarshi yetarli antitanachalarni ishlab chiqarishni uchun qariyb 3 hafta vaqt kerak bo'ladi. Biroq bunday holatda u tanani bir necha oy davomida himoya qila oladi, dedi immunologiya professori Erik Vive.
London universitet kolleji genetika instituti direktori François Ballonning aytishicha, tojdor virus infeksiyasiga qayta chalinish holatlari virus bemor organizmidan hech qachon yo'q bo'lib ketmasligi va xuddi gerpes kabi harakatsiz hamda belgisiz surunkali infeksiya bo'lib qolishidan darak beradi. Bunday paytda masalaning yagona yechimi bu vaksinadir, deydi Avstraliya universiteti professori Archie Clements. Fattoh Shodiyev fondi o'zbek muhojirlariga yordam beradi. Asli kelib chiqishi o'zbekistonlik Fattoh Shodiyevga tegishli xalqaro fond o'zbekistonlik mehnat muhojirlari va ularning Rossiyadagi oilalariga tezkor yordam ko'rsatishga mo'ljallangan Saxovat markazi hamkoriga aylandi. Bu haqda jamg'arma matbuot xizmati xabar bermoqda. Ayni paytda Saxovat Moskva shahri va viloyatida ishlamoqda. Markaz Rossiyaning boshqa yirik shaharlarida ham o'z faoliyatini rivojlantirmoqda. Ehtiyojmand o'zbekistonliklarga oziq-ovqat paketlari va dori-darmonlarni yetkazib berish shaklida maqsadli yordam ko'rsatadigan tizim allaqachon ishlab chiqilgan. To'g'ridan-to'g'ri moliyaviy yordam ko'rsatish tizimini yaratish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Yordam birinchi navbatda ayollar, yosh bolali oilalar, qariyalar va nogironlarga beriladi. Saxovat markazining faoliyatini qo'llab-quvvatlash va uning geografiyasini kengaytirish uchun mablag' ajratadi. Biz ushbu tashabbusni qo'llab-quvvatlaymiz va Saxovat markazining asoschilari va ko'ngillilariga hamda Rossiyada biron-bir sababga ko'ra boshqa qiyin vaziyatga tushib qolgan O'zbekiston fuqarolarining taqdiriga befarq bo'lmagan barcha odamlarga minnatdorchilik bildiramiz. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, Rossiya Federatsiyasida yashaydigan 1 millionga yaqin o'zbekistonlik favqulodda yordamga muhtoj bo'lishi mumkin. Ularning aksariyati ishsiz qolgan va og'ir hayot sharoitlariga tushib qolgan mehnat muhojirlari, deydi jamg'arma asoschisi Fattoh Shodiyev. O'zbekistonda yangi investitsiya kompaniyasi tashkil etiladi. Prezident qarori loyihasi. Prezidentning davlat aktivlarini boshqarish, xususiylashtirish va bo'sh turgan obyektlarni xo'jalik faoliyatiga jalb etish yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori loyihasi muhokama uchun joylashtirildi. O'zbekiston Respublikasi Davlat aktivlarini boshqarish agentligi, Moliya vazirligi va Iqtisodiyot va sanoat vazirligining davlat ishtirokidagi korxonalarning investitsiyaviy jozibadorligini ta'minlash uchun sotishdan oldin tayyorgarlik ishlarini amalga oshirish va salohiyatli investorlarga sotish orqali xususiylashtirishning muvaffaqiyatli natijalarini ta'minlash bo'yicha aksiyadorlik jamiyati shaklida UzAssets investitsiya kompaniyasini davlat egaligida saqlanadigan korxonalarda ilg'or korporativ boshqaruv amaliyotini tatbiq etish orqali ularni samarali boshqarish bo'yicha korporativ boshqaruv loyihasi ofisini foydalanmasdan turgan obyektlardan oqilona va samarali foydalanish, ularni xo'jalik faoliyatiga jalb etish orqali investitsiyaviy loyihalarni amalga oshirish bo'yicha davlat muassasasi shaklida bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanishni tashkil etish markazi tashkil etish to'g'risidagi takliflarga rozilik berilishi mumkin. Quyidagilar UzAssets investitsiyaviy kompaniyasining asosiy vazifalari etib, korxonalarni sotishdan oldin tayyorlash, shu jumladan investitsiyaviy jozibadorligini oshirish, bu borada samarali mexanizmlarni joriy etish bo'yicha xorijiy, xalqaro institutlar va kompaniyalar bilan samarali ishlarni tashkil etish, korxonalar faoliyatini kompleks tahlil qilish, investitsiyaviy diagnostikasini o'tkazish, benchmarking usulida taqqoslash orqali rivojlanish prognoz ko'rsatkichlarini belgilash, korxonalarning daromadlilik normasini xalqaro amaliyotdagi mezonlar asosida tahlil qilish, ustav kapitaliga berilgan aksiya paketlarini samarali boshqarish, korxonalarni ichki va tashqi bozorlarda raqobatlasha oladigan korxonalarga aylantirish, salohiyatli investorlarning ro'yxatini shakllantirish, investitsiya vositachilarining jalb etgan holda roadshow dasturlarini ishlab chiqish va maqsadli auditoriyalar uchun taqdimotlar o'tkazib borilishini tashkil etish, iqtisodiyot tarmoqlarini uzoq muddatli rivojlantirish maqsadlaridan kelib chiqib, ustav kapitaliga berilgan aktivlarni salohiyatli investorlarga sotish orqali barqaror va muvaffaqiyatli xususiylashtirishni ta'minlash. Tramp AQShga keluvchi migrantlar oqimini to'xtatish haqidagi qarorni imzoladi. AQSh prezidenti Donald Tramp Oq uyda o'tkazilgan brifing chog'ida mamlakatga kiruvchi immigrantlar oqimini to'xtatish to'g'risidagi qarorni imzolaganini ma'lum qildi. Bu iqtisodiyotimiz o'sishni boshlaganida jamiyatning barcha qatlamlaridagi ishsiz amerikaliklar birinchi bo'lib bo'sh ish o'rniga da'vogarlik qilishini kafolatlaydi, deyiladi bayonotda. Ta'kidlanishicha, ushbu chora AQShga tibbiyot resurslarini tejashga ham yordam beradi. Avvalroq prezident Donald Tramp mamlakatga kiruvchi immigrantlar oqimi kamida 60 kunga to'xtatilishini ma'lum qilgandi. 2 oy davomida hukumat mamlakatdagi iqtisodiy vaziyatni baholaydi va migratsiya oqimi borasida tegishli qarorni qabul qiladi.
Hujjatda kasallik infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashda zarur bo'ladigan tibbiyot va boshqa soha xodimlariga, Amerika fuqarolarining turmush o'rtoqlari va voyaga yetmagan farzandlariga, shuningdek, ayrim xorijliklar uchun istisno qo'llash holatlari ko'rsatib o'tilgan. Bundan tashqari, yaqinda o'tkazilgan USA Today Ipsos so'rovining natijalari ham ko'rsatilgan bo'lib, immigratsiyaning vaqtincha to'xtatilishini amerikaliklarning 80% yoqlab chiqqan. Pew Research Center so'roviga ko'ra, yana 81% AQSh aholisi immigratsiyani ommaviy tahdid sifatida qarayotgani ma'lum bo'lgan.